Allohumma solli va sallim va barik alayh. Ma'nosi: Allohim, u zotga salovat va salom yo'lla. Barakangni davomli qil. Sallallohu ala Muhammad. Ma'nosi: Muhammadga Allohning salovati bo'lsin. Allohumma solli ala Muhammadi va ala ali Muhammad. Allohim, Muhammadga, Muhammadning oilasiga salovat yo'lla. Allohumma solli ala Muhammadi va ala alihi va sallim. Ma'nosi: Allohim, Muhammadga, u zot oilasiga salovat va salom yo'lla.